أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا كهف سورة 35 و 36 آيات لردا Tug'yonga ketgan odam haqida Alloh aytadi. U o'zining bir bog'iga kirib, o'ziga zulm qilgan holda dedi: "Men bu bog'lar hech yo'qoladi deb o'ylamayman. Va qiyomat soatini ham qoyim bo'ladi deb o'ylamayman. Agar aytaylik, men Robbimga qaytarilmaydigan bo'lsam ham, bundan-da yaxshi qaytadigan joylar topaman." Shunaqa deb o'ziga zulm qildi. İsra surasının 83. ayeti de aytadi. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْاِنْسَانِ اَعْرَضَ وَنَآ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا Agar biz insonga in'om qilsak, ne'mat bersak, yuz o'girib chetga chiqib qocha boshlaydi. Agar unga bir yomonlik yetsa, birdaniga mayus bo'lib qoladi. Ahqof surasining 15. ayeti de aytadi. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين Aytin, agar bu kitob Alloh huzuridan bo'lsa-da, sizlar unga kofir bo'lib turgan bo'lsanglar-chi? Va Bani Isroildan bir guvohlar ham bu kitobni misliga guvohlik berib turgan bo'lsa, haqligiga. Ular iymon keltirsa-da, sizlar kofir bo'lib kibr qilib o'tirgan bo'lsanglar, qanday bo'ladi ahvolinglar? Albatta Alloh zolim qavmlarni hidoyat qilmaydi. Va Naml surasining 94. oyatida aytadi, 93. oyatida. Va qulil hamdulillah sayurikum ayatihi fata'rifunaha va ma robbuka bighofilin amma ta'malun. Ayting, Allohga hamd bo'lsin. Oyatlarini sizlarga hali ko'rsataveradi. Sizlar ularni taniysizlar. Robbingiz qilayotgan amalinglardan g'ofil emas. Bugun 26 yanvar 2021 yil Fussilat surasining 8-chi yakuniy bo'limini o'rganamiz. Bu bo'limda 4 mavzu haqida gapiramiz. Birinchi mavzuda ne'mat insonni tug'yonga ketkizib qo'yishi haqida. Keyin inson ne'matni Allohning muhabbatiga dalil deb o'ylab olishi xatoligi. Va ba'zilar bundan ham oshirib, kerak bo'lsa ertaga oxiratda ham menga beriladi deb olishligi. Odamlar shunaqa fikrlaydi, mu'minlar emas. Ikkinchi mavzuda insonni bunaqangi ne'mat bilan tug'yonga ketishi, boshiga bir musibat tushguncha bo'lishi. Ne'mat kelganda Allohdan yuz o'girib, ishi bitguncha Alloh bilan muomala qiladi inson. Ishi bitgandan keyin yuz o'giradi. Lekin boshiga balo kelgandan keyin yana Allohga yalinadi. O'sha kunni o'ylab, boshga balo kelishdan avval ham tug'yonga ketmasdan Alloh bilan muomalani joyida qilishligi kerak. Uchinchi mavzuda haqni tanimoqchi bo'lgan odam uni rad qilishga shoshilmasligi kerak. Alloh bizga uzun umr bergan. O'ylab ko'rsak, hech narsa yo'qotmaymiz. Agar o'zimizning yo'limizda haqligini ko'rsak, yanada yo'limizga ishonchimiz komil bo'ladi. Bizga haq deb yangi yo'l kelganda, uni haqligiga ishonsak, unda unga ergashamiz. Hech narsa yo'qotmaymiz. Shuning uchun ham bir inson sizga "Men senga haqiqatni olib keldim" deb kelsa, rad qilishga shoshilmang, eshitib ko'ring, hech narsa yo'qotmaysiz. Shu haqida gapiriladi. Uchinchi mavzuda
To'rinchi mavzuda esa Allohning oyatlari bu din haqligiga dalolat qiladigan belgilar qiyomatga qadar ochilib boraverishligi haqida. Butun borlig'ida Alloh mo'jizalarini ko'rsataveradi bu din haqligini isbotlash uchun. İnsanın uzunu nafsida mucizelerde kursu uğradı. Ben şu bilen sura yakullanadı ki. Utken derste insan hakkı da gapirilirken. İnsan zatı aslında Kur'an'da maktalingen mesekken. Mumin maktalingen. Şunu için demedik. Biz adam bulup geldik, adam buleylik dememiz. Biz adam bulup geldik, mumin buleylik deyimiz. Farkı var bunu. Adam, adam. Hem ben adam... Kur'an'da insan zatı yomonlangan. İllellezine amenu deb mu'mingina istisno qilinadi. Şu insanı yomonliklardan yana birini sifatlab Alloh aytadi 52-chi oyatda. Va la in azaqnahu rahmatan minna min ba'di zarra'a massathu la yaqulanna hadha li. Wa ma adunnu sa'ata qa'ima. Wa la in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna. فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَل۪يظٍ Ve eğer biz insanga yetken zarardan keyin unga o'zimizdan bir rahmatni tottirsak, u aytadi ki bu meniki deydi. Qiyomat soatini ham qoyim bo'ladi deb o'ylamayman. Aytaylik men Robbimga qaytarilgan taqdirimda ham menga uning huzurida bundan da yaxshi mukofotlar bor deydi. Biz bu kofirlarga qilgan amallarini albatta xabar qilamiz, ularga qalin azoblardan tottiramiz deydi Alloh. Mana odam zotan shunday ekan. Ya'ni Alloh bunga bir ne'mat tottiribsa, arzimagan bir ne'mat. Zarardan keyin. Birdaniga men deyishni boshlaydi odam zot. Hazali degani Haza, yani bu nimet menge keldi, li anni astahakkuhu. Çünkü men haqliman diye başlaydı adam. Agar kimni mana shunday deyotganini eshitsangiz, bilingki bu odam hali. Mu'minlik safiga ko'tarilayotganligi yo'q. Yani nimet berilganda odam nimamdir xudoga xush kelibdi-da deyishi, bu hali odamligidan. Mu'min odam nima deydi? Mu'min odam Sulaymon alayhissalom aytgandek, "Haza min fadli robbi" deydi. Faqat ko'ryapsizmi? Bu Robbimning fazlidan deydi. Bu ikkita narsaning o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Haza li degani men haqliligim uchun degani. Ne'matga. Alloh menga beryapti demoqchi bo'ladi. Har bir narsam Xudoga xush kelibdi deydi. Ammo mu'min odam esa Robbimning fazli deydi. Fazli degani men haqli bo'lmasimdan turib oshib toshirib bergan ne'mati deydi. Keyin oddiy odam aytadiki, bu menga berilgan sababi ana menga u qiyomatdan beriladi, Alloh meni yaxshi ko'rdi deydi. Ammo mu'min odam aytadiki, Sulaymon alayhissalom aytganlardek, liyabluvani. Meni yaxshi ko'rgandan berdi demayman, sinash uchun berdi deyman. Meni sinaydi. Ashkuru am akfur. Men shukr qilamanmi yoki nonkur kofir bo'lamanmi? Ana shuni sinash uchun beryapti deydi. Lekin afsuski qarangki Alloh aytgandek aksar odam hattoki hozir mu'minman deganlarda ichida, hattoki o'zini ana shu muvahhidman deganlarda odamlar ichida ko'pchiligida ana shunaqa gapni uchratasiz. Bir narsalar ne'matlar berilsa, mana shu ishim Xudoga xush kelgan shekillikda shu uchun berdi deb yuradi. Biz ko'p misol qilamiz shunaqa demaslik uchun, hech kimni bir ustidan kulmaslik uchun emas bu, kulish uchun emas. Bir odamlar bo'lardi. Bir zolimlarning zulmidan ko'p Alloh unga omonlik berib qo'ygandi. Qutulib qolishardi. Har qachon orqasidan dushman quvlab kelsa, qochib qutulib qolardi. Shu kishida ko'p eshitardik bir gaplarni. Men bir mazlumlarni boshini silardim-da, shu uchun shu ishlarim sabab men ham Alloh shu mazlum holiga tushib qolishdan panoh beryapti shekilli deb yuradi. Keyin oxir dushmanlarni qo'liga tushib qamalib ketdi shu odamlar. Yana birini bilardik, boyib ketgan juda ham. Aytardiki, men shu kambag'alligimda boyisam katta ishlar qilaman deb yurardim-da, ana Alloh berdi shu uchun deb yurardim. Endi ishlayapmiz, kambag'al bo'lib qolyapti-kan hozir.
Ana shu gaplarda aytyapmiz, bu kerak emas bu narsalar. Umuman odamni gapi emas bu, odamni gapi bu. Ya'ni nimadir yaxshilik kelib qolsa, zarardan keyin ha, mana shu ishim Xudoga xush kelibdi-da, shuning uchun Alloh menga beryapti deyish. To'g'ri, sabablarni inkor qilinmaydi, nimadir Alloh sabab qilib bir odamga beradi. Lekin uni tahlil qilish o'tirib olib odamni ish emas. Mana uchun mana uni berdi menga deyish. Buni Alloh biladi, nima uchun kimga nimani beryapti. Kerak bo'lsa bu sinov hali. Hech bir narsa Allohga xush kelganligidan dalil emas bu. Endi eng yomoni undan ham inson shuni hatto oxiratiga dalil qila boshlashi. Ne'matni. Dunyoda unga ne'mat bersa, Allohning nazari tushganda o'ylaydi o'ziga. Aks holda Alloh shunday berib qo'yarmidi deb, keyin nargi dunyoga borsak ham beradi menga deydi. Mana bu undan oshiq, undan o'tib ketgan bir erkalanish bu. Aslida Alloh aytayaptiki, qarang oyatga. Vala in azaqnahu rahmatan. Biz unga bir rahmatni tottirsak. Totish nima degani? Masalan, ovqat tuzini tatdi deydi-yu. Ya'ni uni yeyishmas, shunchaki bir mazasini ko'radi. Alloh insonni shu darajada hovliqma maxluq ekanligini aytayaptiki, uni ne'matga botirib qo'ysa emas. Ozgina unday bir ne'matni mazasini tottirsak rahmatdi. O'zidan ketib qoladi deydi. Buni misolini aytsangiz, bir yosh bolaga so'rg'ichni asalga botirib, bunday og'ziga tattirib qo'ysangiz, keyin ko'chaga chiqib, meni dadam, meni onam yaxshi ko'radi, menga asal beradi deb maqtanib yurishiga o'xshaydi. Aslida hali nimani ko'rdi bu? Bor yo'g'i bir so'rg'ichiga asalni botirib, asalga botirib berdiz, xolos, tattirdiz ya'ni unga. Boshqa hech ne'matga botirib qo'yganingiz yo'qmi? Lekin yosh bola shunaqa deb o'ylaydi o'zini, erkalanadi. Odam zotan ana shunaqa yosh bola aslida. Alloh bir ne'mat tottirsa unga deyapti. Azaqo degan tottirish mazasini. Birdan ikkilanib ketadi odam zot. Men deyishni boshlaydi. Qur'onda ana shu men deyish faqat yomonlangan. O'zimizda o'zbek tilida ham shunchidan manmansirash deyiladi. Man faqat hamma narsaga odam o'zini misol qilaverishi va o'zini ana shu o'rnak qilaverishligi Qur'onda faqat yomonlangan narsalardan mana bu yerda ham hozir shunday deyilmayapti. Hazali bu meniki chunki men unday qilib qo'yganman degan gaplar. Endi aytdik buni oxiratiga ham inson hujjat qila boshlashligi. Nargi dunyoga borsam ham beradi deb. Ikkita bir xil oyatni o'qidik hozir. Biri mana Fussilat surasining 50-chi oyatida xuddi shunga o'xshagan oyat mavzu avvalda o'qidik. Kaf surasining 36-chi oyatida. U Kaf surasidagi shaxsam xuddi shunday degan. Bu meni bog'im. Yo'qolmasa kerak bu. Qiyomat soatini qoyim bo'ladi deb ham o'ylamayman. Agarchi men Robbimga qaytarilgan taqdirimda ham bundan yaxshi qaytadigan joylar kutyapti meni degan. Mana bu yerda ham bu odam shunaqa deydi deyapti Alloh. Agar men Robbimga qaytarilsam, bundan-da go'zal mukofotlar kutyapti meni deydi. Endi yana bir narsaga e'tibor bering. Ikkita surada ham kelyapti bu. Bu odamlar hozir Robbim deb gapiryapti. Kaf surasida ham. Vala irruditu ila robbi. Robbi Robbimga qaytarilsam. Xuddi shunday Fussilat surasida ham. Vala irruji'tu ila robbi. Robbimga qaytarilsam. Lekin shunga qaramasdan bularni Alloh kofir deyaptimi? Kofir deyapti. Kaf surasini davomida 37-chi oyatda aytadi. Qola akafarta billadi xoloqak. Seni yaratgan Robbingga kofir bo'ldingmi deydi keyin. Shirkga Kaf surasida. Shuningdek mana Fussilat surasida ham. Falanunabbi annallazina kafaru bima amilu. Bu kofir bo'lganlarga qilgan amallarini hali biz xabar qilamiz deyapti. Aytmoqchi bo'lgan narsamiz inson yaratgan egam deyishi bilan musulmon bo'lmaydi ekan mana. Yoki Xudoyim, Xudoy taolo deyishi bilan inson musulmon bo'lmaydi ekan. Alloh amalni talab qilyapti. Qilayotgan amalingni senga xabar qilamiz deyapti. Bu narsani Qur'on ko'p takrorlaydi. Biz takrorlamayapmiz. Chunki aksar zamonlarda odamlarda mana shu aqida hukmron bo'ladi. Xudojon desa o'zini musulmon deb o'ylaydi odamlar. Mana qarang bu odamlarning gapini ham Robbi, Robbi, Xudoyim, Xudoyim. Yaratgan egam, yaratgan egam degani, Robbi degani. Shunga qaramasdan Alloh bularni kofir deyapti ikkita oyatda ham. Kaf surasida ham
36. ayetinde ve mana bu Fussilet surasının 50. ayetinde ham ularni kofir deyapti Alloh. Hozir odamlarda mana shu murji aqidasi hukmron bo'lib qoldi. Bu tavhidni turlarini tushunmaslikdan kelib chiqyapti. Buni asosan o'sha salomullalar odamlarga shunaqa qilib ta'qin qilyapti. Tavhid rububiyatga bo'linadi deb o'rganamiz shuning uchun. Mana shu rububiyat degani Robbim yaratgan egam degan gaplarni tan olish. Bu hali inson musulmon qilmaydi. Uni kofirlar ham qiladi. Undan keyin o'shanga sig'inish. Sig'inganda ham o'zi buyurgandek qilib sig'inish. Ana bu uluhiyat tavhidi deyiladi. Qachon shuni qilsagina inson keyin musulmon bo'ladi. Aks holda Robbim yaratgan egam, Xudoy taolam degan gaplari bilan odam musulmon bo'lib qolmaydi. Ularda Alloh mana kofir deyapti. Mana bunaqangi odamlar tarixdan bo'lgan. Ya'ni yaratgan egamni oldiga borsam, egam mehribon, narga dunyoda ham meni xor qilib qo'ymaydi deb erkalanganlar. Hobbab ibn al-Arat radhiyallohu anhu Makkada temirchilik qilib yurganlar. Osib ibn Voil degan odamni qo'lda ishlaganlar. Bu odam kofir Osib ibn Voil. U kishini ishlatib Hobbabni pulini bermagan. Shunda u kishi pullarini so'rasalar, Muhammad alayhisalomga kofir bo'lmaguningcha senga pulingni bermayman degan odam. Qarang, hamma narsada fursatdan foydalanishga harakat qilishgan. Bo'lmasam ishlagan pullarini so'rayaptilar Hobbab radhiyallohu anhu. Yo'q, kofir bo'lmasang bermayman degan. Shunda u kishi aytganlarki, sen Alloh seni o'ldirib qayta tiriltirsa ham kofir bo'lmayman. Qayta tiriltirganda ham, ya'ni qiyomatgacha ham senga agar bu pulingni bermasang ham Muhammad alayhisalomga men kofir bo'lmayman deganlar. Ya'ni qayta tirilasan, o'shanda sendan haqqimni olaman deganlar. Shunda u Osibda voil aytadiki, endi ismini ham qarangda, Os. Osi ismi bilan o'zi Osi. Otasining ismi esa Voil. Voil degani xoliga voil bo'lgan degani. Shu odam aytadiki, hali men o'lib qayta tirilamanmi deydi. Hobbab radhiyallohu anhu, ha, hali sen o'lasan, qayta tirilasan, ana o'shanda haqqimni olaman sendan deydilar. Shunda u aytadiki, ha, unda mayli, qayta tiriladigan bo'lsam, narigi dunyoga boraylik, o'sha yerda meni ko'p pullarim bor. O'sha yerda to'layman senga degan. Ana shunda Alloh oyat tushiradi. Bu oyatlar emas hozir o'qiyotgan. Shunga o'xshagan oyat u ham. Afaroayta allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna mala wa walada attala'al ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Ko'rmaysizmi bu odamni kofir bo'lib olib oyatlarimizga yana aytadiki, menga hali narigi dunyoda ham mol-mulk beriladi. Narigi dunyoda ham hali menga bola-chaqa beriladi deydi. U g'aybni ko'p kelibdimi? Yoki Rahman huzurida bir ahd optimi? Beriladi degan. Ana shu oyatga ham e'tibor bering. Osibni voylam yaratgan egam dedi. Ertaga narigi dunyoga borsak dedi u ham. Narigi dunyoda meni yaxshilik kutyapti dedi. Lekin Alloh aytayaptiki, kafaro bi ayatina. Oyatlarimizga kofir bo'lgan deyapti. Demak, insondan talab qilingan narsa yaratgan egam deyishgina emas. Bu insonni musulmonlik doirasiga olib kirmaydi. Hamma odam aytar ekan buni. Yaratgan egam deb o'sha yaratgan egasi buyurganidek sig'inish ana shu insonni musulmonchilikka olib kiradi. Ana shuning uchun Alloh aytayapti, "Falanunabbi annallazina kafaru bima amilu." Bu kofir bo'lganlarga qilgan amalini biz xabar qilamiz. Amal qani deymiz. Va amal yo'qmi? Va lanuziqannahum min azabin g'aliz. Og'ir azobdan ularga keyin tottiramiz. Ne'matni tottirgandek azobni tottirayapti keyin qarang. Chunki shukronasi qilinmagan. Keyingi oyatda aytadi 51-chi oyatda. Inson ko'pincha o'zini ishi bitguncha Alloh bilan muomala qilishi haqida. Va idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi. Va idza massahu sharru fa zu du'a'in 'arid. Va agar biz qachon insonga ne'mat bersak, u birdan yuz o'giradi va yonini burib uzoqlashadi. Ya'ni o'zimizda aytgandek, chakkasini burib qochib qoldi deyiladi-yu. A'roda va na abi janibih degani shu. Inson sekin haqdan yuz o'girib qochib qoladi ne'mat kelgandan keyin. Va agar keyin bir yomonlik yetsa unga uzundan uzun duo qiluvchi bo'lib qoladi.
Bu ham aksar odamlarda Alloh bilan muomalasi shunaqa ekan. Qo'pol qilayotganda o'zimizda aytgandek, ishagi loydan o'tkincha muomala qilib turadi. Ishagi loydan o'tsa bo'ldi, keyin unutadi Alloh taoloni. Lekin mu'min odam unaqa qilmaydi. Mu'min odam boshiga balo tushsa, baloni arit deb duo qiladi. Balo aragandan keyin aritganingga shukr deb duo qiladi. Shuning uchun ham agar siz odam bo'lishni emas, mu'min bo'lishni istasangiz, ana shu narsani yodlab oling. Boshga balo kelganda paytda qilgan duolaringiz, ibodatlaringizni balo aragandan keyin shukronaga aylantirib qiling. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir amal qilsalar, keyin shuni har doim qilardilar. Chunki avval so'rab qilgan bo'lsalar, endi berilgandan keyin shukr qilib qiladilar. Bunday qilmasangiz agar boshga balo kelgandagina duo qilish u mu'minlik emas ekan, kofirlar ham qilar ekan. Uzundan uzun yotib olib duo qilish. Alloh boshqa bir oyatda bu haqida aytadi. Agar insonga bir balo kelsa, da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'iman. Boshga balo kelganda yonboshlab ham duo qilaveradi, o'tirib ham duo qilaveradi, tik turib ham duo qilaveradi deydi. Bu mu'minlik emas, hamma odamzodning ahvoli ekan. Mu'min odam ofiyat paytida ham duo qiladi, ofiyat paytida ham ibodat qiladi. Aslida endi duo qilish yomon narsa emas, balo kelganda duo qilish ham. Lekin yomon narsa balo ketgan zahot unutib qo'yish. Bu odamzodni o'ziga ham yoqmaydi. Sizni oldingizga bir odam faqat ishi tushganda kelsa, tasavvur qiling. Sizga u ishi tushganda kelayotgani yoqimsiz bo'lmaydi. Lekin ishi bitgandan keyin hech narsani ko'rmagandek ketib borishi yoqimsiz bo'ladi. Vallohil masalul a'la. Alloh taologa nisbatan ham xuddi shunday. Sizni so'rashingiz Allohning g'azabini qo'zg'atmaydi, hatto balo kelganda so'rashingiz ham. Lekin balo ketgan zahoti hech narsa bo'lmaganda ketib boraverish ishi bitgandan ana shu Allohning g'azabini qo'zg'atadi. Ammo inson esa hech qachon mana shundan g'azablanmaslik kerak. Bir odam sizga yaxshilik qilganingizda bir og'iz rahmat ham aytmay, hech narsani ko'rmaganda ketib boraversa, bir og'iz rahmat ham aytmadi deyilmaydi. Aksincha xursand bo'lish kerak. Chunki agar rahmat aytsa ajrsiz qisman olgan bo'lasiz. Rahmat aytmasa, yaxshiligingiz tugaligicha o'zingizga qoladi. Alloh huzurida mukofotni olasiz. Shuning uchun inson bunaqa holda xursand bo'lish kerak. Endi mana qarang. Bu oyatda ham inson haqida gap ketyapti, yomonlanyapti. Biz aytdik, Imom Suddiydan kelgan tafsir, boshqa ulamolardan ham zikr qilingan, bu insondan murod kofir. Kofir odamni Alloh yomonlik kelgan paytda zudua in ariz deyapti. Uzundan uzun duo qilib qoladi. Demak, uzundan uzun duo qilish insonning musulmonligiga dalil emas ekan qarang. Yana shu gap. Faqat boshga balo kelganda tog'ra ko'tarib masjidga chopib qolish masalan bir is chiqar, bu narsa musulmonlikka dalolat emas ekan. Quraysh kofirlari Ibrohim alayhissalom millatidan saqlab qolgan narsalari ana shunaqa narsalardi bor yo'q. Boshlariga balo kelib qolsa Ka'ba pardasiga osilib duo qilib qolishardi. Ya Rob, ya Rob deb. Va haj juda bo'lsa Ka'bada yalang'och bo'lib bir tavf qilib qo'yishardi, o'zi nima qilayotganini bilmasdan. Haj juda yana bir kattaroq ibodat qiladigan bo'lsa, kelib qon chiqarib qo'yardi Ka'bada. So'rasangiz, o'zini Ibrohim alayhissalom dindamiz deyishardi. Ularda saqlanib qolgan narsa mana shu edi. Ibrohim alayhissalom dinidagi aqidani unutishgan, halol haromni unutishgan. Endi o'z ayting, bizdagi odamlardan ham hozir so'rasangiz, Muhammad alayhissalom dinidamiz deydi. Nima qilyapsan Muhammad alayhissalom dinida bo'lib desangiz, turistga o'xshab o'z nima qilganini bilmasdan Ka'baga borib haj qilib kelganini dalil qiladi. Yugurib-yugurib kelgan Ka'baga borib nima qilganini o'zi ham bilmaydi. Shuni musulmonchilikka dalil o'ylaydi. Boshiga balo tushsa tog'ra ko'tarib bo'g'irsoqni masjidga olib borishligini shuni musulmonchilik deb o'ylaydi. Hajuda bo'lsa bir qon chiqarib yubor boshimizdan bolalarimiz ketdi deyishligini musulmonchilikka dalil deb o'ylaydi. Alloh aytayaptiki, bu narsalarni kofirlar ham qilar ekan. Yotib olib undan uzoq duolar qilishlikdi balo kelganda. Bu musulmonchilikka dalil emas, duo ham bo'lish. Ha bizda odamlarda ham musulmonchilik afsuski mana shuni qilib qo'ygan. Har ikkita qadamni birda qani ilohomin ilohomin deydi. Ana shuni musulmonchilik deb o'ylaydi. Kirsa ham ilohomin, chiqsa ham ilohomin.
Bu duain ariz degani ana shu zo'r uzun duolar qilinadi. Bu tafsirida ariz deganini ulamolar yoyib-yoyib duo qilish deb tafsir qilgan. Arz aslida arab tilida bir narsani iniga ishlatilgan. Masalan bir narsani bo'yni o'lchamoqchi bo'lsangiz tul deyiladi. Uzunligi. Uni inini o'lchamoqchi bo'lsangiz arz deyiladi. Alloh aytayaptiki, insonga balo kelsa ham shunaqangi yoyib, ya'ni enlik-enlik duo qiladi. Ibn Kasir rahimahulloh buni ma'nosida aytganlar: "Ma tola lafzuhu va qalla ma'na." Uzun uzun lafzlik duolar qiladi, ma'nosi esa bir tayin tutruq yo'q bo'ladi duosi. Yana boshqa bir tafsirda aytadilar: "An yutilal mas'alata fi shay'il wahid." Bitta narsada uzundan uzun gapni aylantirib duo qilaveradi. Aslida esa duo aksi bo'lishi kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duolariga qarasak, "Ma qalla va ma dalla." Ozgina yo'l sozgina bo'ladi. Masalan, Alloh o'rgatgan duolar ham shunday: "Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar." Uchta gap. Yaxshilik dunyoda ham bergin, oxiratda ham bergin, do'zax azobidan saqlagin. Ammo endi odamlar ko'pincha iymonsiz duoxon bo'lganda ana shunaqangi xamir yoygandek yoyib duo qiladi. Kim mana shunaqa duo qilsa, bilingki, unda amal kam. Alloh inson zoti amal qilmay duoxon bo'lishida ana shuni aytayapti mana. Yoyib duo qiladi degan. Mana hozir biz o'zimizni duoxonlarda ko'rasiz. Bir xil gap to'yda ham o'shanaqa duo, motamda ham o'shanaqa duo. Bir xil narsa. Har ikki qadamda ilohomin, dasturxonga o'tirganda ham, dasturxondan turishda ham ilohomin, bir xil gaplar. Tinchlik bo'lsin, sog'lik bo'lsin. Topganing to'yiga buyursin, eng yaxshi kun, eng yomon kunimiz shunday bo'lsin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsak, niyatimizga yetaylik. Bir xil gaplar kaseta aylanaveradi. Ayni shu narsani aytganlar Ibn Kasir rahimahulloh. An yutilal mas'alata fi shay'il wahid. Bir narsada uzundan uzun qilib cho'zaveradi. Yoki mana hozir duolarni eshityapsiz. Otalarini rahmat qilgin, bobolarini rahmat qilgin, onalarini, momolarini, hech u aqrobolarini, avlodu ajdodlarini, qavmi qarindoshlarini, 770 pushtlarini bir gap hammasi. Bitta narsa-ku aslida bu gaplar to'g'rimi? Avlodu ajdod desa hammasi shuncha kirib ketish kerak-ku. Bitta gapni xamir yoygandek yoyilaveradi. Ana shu Alloh oyatda aytayotgan narsa zu du'a in ariz duoxon bo'ladi. Zu du'a degani duo egasi. Ariz uni yoyib qiladi. Shunaqa duolarni qilishadi. Ajablanasiz, bularga qayerdan bu xotirasida turadi buncha duo? Yarim soatlab duo qildilar qarasangiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duolari unaqa bo'lmagan. Qisqa-qisqa, maqolla va madalla ozgina sozgina duo qilardilar. Ammo sunnatda kelgan duo mana shunaqa bo'ladi. Keyin inson amal qilar ekan duo qilishga hojat qolmaydi. Chunki amalini o'zi duo bo'ladi. Chunki duo aslida mana namoz o'qisak tasavvur qiling, namozni takbirdan salomgacha duo. Undan keyin o'tirib olib yana yarim soat duo qilishga hojat yo'q. Shuning uchun bu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatida kelmagan. Zikrlar bo'lardi faqat namozdan keyin. Va ozgina duolar bo'lsa ham. Ammo insonning amali kamaysa aksini qiladi. Namozni tovuq cho'qlagandek o'qiydida, keyin yarim soat o'tirib duo qiladi qarasangiz. Xususan boshiga balo kelsa mana. Ana shunday uzun-uzun yoyib duo qiluvchi duoxon bo'ladi deyapti. Endi mana bunda ham yuqorida aytganimizdek yoyib uzundan uzun duo qilish inson agar Allohga sig'inmasa rububiyatga iqror bo'lib ey Robbim deb so'rashi uni musulmon qilib qo'ymaydi ekan. Bu saroymullarning aqidasi bo'yicha, murjiylarning aqidasi bo'yicha yoyib duo qilayotganlar bular komil iymonli mu'minlar bo'lish kerak. Ammo Alloh ularni kofirlar deyapti mana. Endi keyingi oyatda Alloh aytadi. Bu 3-chi mavzuimiz. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد أيتين sizlar menga aytinglar agar bu gaplar Alloh huzuridan kelgan haq bo'lsa so'ngra sizlar unga kofir bo'lib turgan bo'lsanglar haqdan uzoqqa qarab haqqa muxolif bo'lib adashib ketgan kishidan ham kim adashganroq bo'ladi keyin ya'ni bu bir farazi o'ylab ko'rish uchun berilayotgan savol Bir odamga to'xtagin deyilmayapti, qarang. Haqqa qarab kurashayotgan kofirlarga, inkor qilayotganlarga.
Şu haq bo'lish ehtimoli bormi yo'qmi shu gaplar? Tabiiyki har qanday narsani haq bo'lish, nohaq bo'lish ehtimoli bor. O'shanga savol berilyaptiki, endi aytgin. Agar haq bo'lsa, sen kurashib yurgan bo'lsang, ahvoling nima bo'ladi keyin? Sen shuncha yillar undan uzoqlashib ketgan bo'lasan, u boshqa tomonda haq, sen boshqa tomonga qarab ketib olgan bo'lasan, ahvoling nima bo'ladi keyin? Shu uchun ham bir o'ylab ko'rsang, sendan nima ketadi? Eshitib ko'rsang, shu gaplar to'g'rimikan deb. Keyin agarda noto'g'ri bo'lsa, yanada o'zingni yo'lingga ishonching komil bo'ladi. Yaxshi bo'ldi, bir o'ylab ko'rdim, eshitib ko'rdim, noto'g'riligiga aniq ishondim, endi hech qachon afsuslanmayman deb o'zing yo'lingda ketaverasan. Ammo agar haq bo'lsa, ergashasan, baraka topasan, dunyoda ham oxiratda ham nimani yo'qotasan? Lekin ne ko'z bilan ko'ringki, botil ahli ana shunday qilmaydi. Eshitmaydi, ko'rmaydi, quloq solmaydi-da, yolg'on bu gaplar deb oldinga qarab ketaveradi. Borgan sari haqdan uzoqlashadi shundan. Buni tushunish uchun bir misol aytamiz. Bugungi kunda mana insonning ilmini sinash uchun chiqarilgan bir o'yinlar bor, ko'rsatuvlar. O'shalarda qarasangiz, bir savol beriladi o'yinchiga. Keyin u hovliqib, "Mening shu javob" deb javob bersa, muxbir unga qarab aytadi, "O'ylab ko'ring, shoshilmang. Sizda bir daqiqa o'ylab ko'rishga hali vaqt bor. Shu vaqtni olib imtiyozni foydalansangiz hech narsa yo'qotmaysiz" deydi. Shunda aqlli o'yinchi nima qiladi? Rostdan hech narsa yo'qotmayman, shundoq ham qolib ketadi shu imkoniyat. Bir daqiqa imkoniyatni bering, o'ylab ko'ray deydi. Shunda agar yana o'sha o'zining eski fikrini to'g'ri deb topsa, yanada o'sha fikrga ishonchi komil bo'ladi. Hech narsa yo'qotmaydi. Agar o'sha bir daqiqaning ichida eski fikrining noto'g'riligini bilib qolsa, endi bundan ustiga nur. Shunda to'g'ri fikrni biladi-da, keyin e'lon qiladi. Shu bilan qarabsizki g'alaba qiladi. Har qanday oqil o'yinchi shunaqa qiladi, to'g'rimi? Illo dovdiragan hovliqma bir o'yinchi bo'lsa, yo men bilaman, mana shu o'zimni fikrim to'g'ri deydi-da, o'zinikida turaveradi. Keyin e'lon qilinadi, natija qarasa mag'lub bo'lgan. Hozir Alloh kofirlarga ham, haqqi kurashayotgan odamlarga mana shu taklifni beryapti. To'xtanglar. Aytinglar, shu narsa Alloh huzuridan haq bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Ha, mumkin. Endi sizlar kofir bo'lib o'tirgan bo'lsanglar chunki. Nima bo'ladi ahvolingizlar keyin? Sizlardan ham adashgan kim bo'ladi keyin? Alloh insoniyatga bir daqiqa emas, bir umr berdi o'ylab ko'rishga. Keyin o'yinchi agar yutqizsa, nimani yutqizadi? Har bir qo'yilgan sovrinni yutqizadi. Lekin inson bir marta berilgan umrda haqni yutqizsa agar, botil tarafda yashab o'tsa, endi ahvol nima bo'ladi uni? Alloh bir marta imkoniyat bergan bor yo'q bizga. Lekin bir umr imkoniyat bergan. Shuning uchun ham odam hovliqmasdan eshitib ko'rish kerak, unga bir odam bir gapni haq deb olib kelsa. Hech narsa yo'qotmaysan, eshit. Aksincha o'zingning yo'ling haq bo'lsa, yanada ishonching komil bo'ladi yo'ling haqligiga. Botil bo'lsa ko'rasan botilligini. Hech narsadan afsuslanmaysan. Agar endi shunday qilmasa, Alloh aytayaptiki, "Man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id." Haqdan uzoqqa qarab bo'linib ketgan kishidan ham kim adashganroq? Nimaga uzoqqa qarab bo'linib ketgan deyapti, shu yerda qarang. Shiqoq degani bo'linib ketgan haqdan. Ba'id uzoqqa qarab ketgan degani. Buni tushunish uchun bitta misol keltiramiz. Mashina bilan yo'lda ketayotgandek tasavvur qiling. Bir burilish chiqib qoldi. Shunda tabiiyki ikkilanasiz, men shu yerdan burilishim kerak emasmikan deysiz. Yo to'g'riga qarab ketishim kerakmi? Unga burilamanmi yoki chapga burilamanmi deysiz? Yo'l bo'lindi. Shunda aqlli haydovchi nima qiladi? Hovliqmasdan shunday mashinani chetga oladi-da to'xtatadi. Unga qaraydi, chapga qaraydi, xaritaga qaraydi. Nima ketadi undan shunday qilsa? Hech narsa yutqizmaydi. Agar to'g'riga qarab ketishligi kerak bo'lsa, hadi deydi-da yanada yaxshi yo'liga ishonadi. Oldinga qarab davom etadi. Yaxshi bo'ldi. Aniq endi ikkilanmasa ketamiz yo'lda deydi. Agar unga qarab ketish kerak bo'lsa, undan-da yaxshi bo'ldi deydi. Chunki hozir sal bo'lsa to'g'riga qarab ketardim. Shundan keyin qaytib burilish yo'q. Tasavvur qiling, to'g'riga qarab ketsangiz, o'zingizni unga qarab ketish kerak bo'lgan yo'lingizga qaytishingiz uchun 10 km aylanib kelishingiz kerak. Qancha vaqt yo'qotasiz? Qancha yoqilg'i yo'qotasiz va o'zingizni maqsadingizga shuncha kechikasizmi? Keyin borgan sari siz o'zingizni manzilingizdan bo'linib uzoqlashib boshlaysiz. Ana shu shiqoqim ba'id degan. Bo'linib uzoqlashish. Alloh
haq kelgan paytda insonga mana shunaqa fikr qilishlikni o'rgatyapti. Senga hozir yo'lingda ketayotgan joyingda haq keldi. Ya'ni seni hayot yo'lingni o'zgartiradigan yo'l keldi. Hovliqma. To'xta bir pas, hech narsa yo'qotmaysan. O'ylab ko'r. Eshitib ko'r. Tafakkur qilib ko'r. Agar to'g'riga qarab ketaveraman baribir desang, shundan keyin ham yaxshi, to'g'riga qarab ketaverasan. Yo'q, mana bu yerga qarab ketishim to'g'ri ekan desang, ana shuncha narsani yutasan. Yutqizmaysan, haqdan borgan sari uzoqlashmaysan. Lekin aksar odam shuna qilmaydi ekan. Eshitmaydi, ko'rmaydi, o'zimniki to'g'ri deb olinga qarab ketaveradi. Ahmoq haydovchiga o'xshaydi. Kim bir payt ko'zi ochiladi, qarasa, o'zining yo'lidan bir 10 km, 100 km boshqa yo'lga chiqib uzoqlashib ketgan bo'ladi. Ana shu man azallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id degan. Haqdan uzoqqa qarab bo'linib ketgan odamdan ham kim yo'li adashganroq? Shuning uchun nima qilish kerak ekan? Eshitib ko'r. Senga haqiqatni olib kelgan odam. Hozir ham aytamiz. Ana shunaqangi eshitma, ko'rma deb yurgan odamlarga. Sen 100% o'zining yo'lingni haq deb boshqani botil deya olasanmi? Agar ozroq insofing bo'lsa deya olmaysan. Unda nima ketadi sendan eshitib ko'rsang? Hech narsa yo'qotmaysan-ku. Keyin bir narsani tushunishimiz kerak bo'ldi. Shunaqangi eshitma, ko'rma deb yurgan odamlarni dalili nima? Ularni ko'tarib yurgan hujjatlari nima? Va ular hozir bosib o'tayotgan yo'llari qanaqa yo'l? Va ularni ustozlari gapirgan gaplari nima? Yoki ustozlari yozgan kitoblari nima? Bu narsalarni haqqa ergashib yurgan odam bosib o'tgan, ko'rib, o'qib, eshitib chiqqan. Ammo u odamlar bo'lsa, uni haqqa chaqirayotganlarning yo'lini bosib ko'rmagan, ularni kitob o'qigan kitobini o'qib ko'rmagan va ularning ustozlari gapirayotgan gaplarni eshitib ko'rmagan. Shundan ham inson o'zining yo'lida shakka tushib qolish kerak emasmi aslida? Tushunarlimi bu misol? Masalan, siz hozir alhamdulillah haqni tanidingiz. Biroq siz ham tanamagansiz haqni. U salomlarni katta domla deb yurgansiz. Endi ularni bosib o'tgan yo'lini, gapirgan gaplarini, o'qigan, yozgan kitoblarini tushunib yetdingiz. Siz bildingiz, bosib o'tdingiz. Ularning yo'lini bosib o'tdingiz, ammo o'sha yo'lda yurgan odam hali siz bosib o'tgan yo'lni bosib o'tgan yo'q. O'sha odamga shuning uchun mana shu gapni aytilishi kerak. Sen hovliqmasdan o'pkangni bosgin va mana shu yo'lni bosib o'tgin. Keyin bir xulosaga kelgan natijaga. Shuning uchun mana oyatga e'tibor bering. Keyingi oyatda Alloh aytayaptiki, mana o'sha oyatda yana 52-chi oyatda summa kafartum bi. So'ngra sizlar unga kofir bo'lsinglar. So'ngra degani ana shu o'ylab ko'rib kofir bo'lishlikni Alloh insondan istayapti. Endi kofir bo'lishlikni istamaydi, ya'ni agarchi kofir bo'laman desang ham o'ylab ko'r. So'ngra degani bir shoshilmasdan vaqt bilan qilgin degani. 53-chi oyat ham shunga bog'liq. 53-chi oyatda Alloh aytadi: "Sanurihim ayatina fil afaqi va fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Biz hali ularga ufuqlarda, ya'ni butun borliqlarda va o'z nafslarida ham oyatlarimizni ko'rsataveramiz. Hujjatlarimizni. Toki ularga bu haqligi ayon bo'lgunga qadar ko'rsataveramiz. Ya'ni nima bog'liqligi bor bu oyatni yuqoriga? Mana shu Qur'onda aytilayotgan gaplarni inkor qilishga shoshmay turgin. Bir muddat qaragin. Shu gaplar haqligini senga ko'rsatiladi. O'shandan keyin hijorat bo'lib qolmadi. Ko'rsatilin deyapman. Masalan, Makka davrida kofirlar ustidan kulardi musulmonlarni. Bular butun dunyoni dinini musulmoncha din qilish uchun kelibdi deb o'zlaricha mazhara qilishardi. Butun dinlardan izhor qilish uchun kelganimish bularni dini deb. Shunday bo'ldimi yo'qmi? Shunday bo'ldi, Makka fath bo'ldi. Oxir kofirlar mag'lub bo'ldi. Endi o'shanda shuncha payt urushib yurganlar ahvoli nima bo'ldi? Tiriklari xijolat bo'lib islomga kirdi. Safvon ibn Umayyaga o'xshaganlar va boshqalari. Keyinchalik to'g'ri islom yaxshi bo'lib ketdi, masalan Sufyon Abu Sufyonga o'xshaganlar radhiyallohu anhu. Keyinchalik islom yaxshi bo'lib ketdi. Lekin avvalda ular borarga joy qolmagandan, hijrat bo'lgandan islomga kirdilar. Endi shuncha yil urushib yurilgan, nima bo'ldi endi? Hind islomga kirdilar. Islomi haqiqiy bo'ldi o'kishin to'g'ri. Lekin shuncha yil endi haqqa kurashib, haqdan uzoqlashganligi nima bo'ldi o'kishin? Nima foyda bo'ldi undan? Quruq hijoratchilik bo'ldi-ku, to'g'rimi?
Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu islomga kirdilar, to'g'ri. Lekin endi Uhudda qilgan ishlari qancha shundan afsus chekkanlar. Ana shuni Alloh aytayapti, sizlar shoshmanglar. Bu haq bilan kurashishga, bu gaplarda haqligiga sizlarga hali biz oyatlarimizni ko'rsatib o'ramiz. Mana shu Qur'onda aytilgan gaplar haq bo'lib voqelikka chiqaveradi. Xuddi shu narsani hozir ham aytaman. Bir odam sizni ko'zingizga balodek ko'rinsa, sal o'pkangizni bosib turing. Kuting bir pas. O'sha odam bir bunday yo'lga tushadi va to'stupalon tinjiydi. Keyin ayon bo'ladi haq nima, botil nima. Siz agar o'sha paytda to'stupalon paytda u bilan urushib yoqlashib tashagan bo'lsangiz, ertaga shu odam haq bo'lib chiqsa, keyin qanday betisichi deydi shu bilan keyin borib opoq-chopoq bo'lib yurishga? Qanaqa xijolatchilik bo'ladi? Odam hamma narsada dam beradi. Illo dinda haq yeganda dam berishni bilmaydi. Nima degani dam beradi degani? Masalan, choy ichamiz oddiy. Shu choyni solgandan keyin, ustiga qaynoq suvni solgandan keyin, ustiga shakarni solgandan keyin birdan ko'tarib shovurlatib ichaveradimi odam? Yo'q, uni mazasi chiqmaydi deyiladi. To'xtab, bir pas dam ber unga. Ichidagi shammasi tagiga cho'ksin, shakari erisin. Ha shundan keyin ichasan mazasini bilasanmi deyiladi. Hovli qilib uni damlagandan ichaverg'an odam choyni mazasini bilmaydi. Ana shunga o'xshash haq bilan botil to'qnashgan paytda ham choy bilan suv qorishib yotganga o'xshaydi bu. Uni qaysi shammasi, qaysi suv uni ajratib bo'lmaydi uni. To'xta bir pas dam bergin deyapti Alloh. Senga ko'rsatamiz qaysi haq, qaysi nohaqligini. Yana bir misol, tasavvur qiling, bir joyda ikkita odam urushib yotibdi, chang tuzon hamma yoq to'polon bo'lib yotibdi. Ana shu paytda bor pulizga ilingan odam urib ketaverasizmi? Haqi qaysi, nohaqi qaysi ajratmasdan? Yo'q. To'xta, mana chang tuzon bir pas tinjisin, kim kimni urayapti birda ko'raylik deysiz. To'g'rimi? Ilingan odam qo'lga ilingan urib ketilmaydi bor. Ana shunga o'xshash haq yeganda ham chang tuzon ko'tariladi. Ur yiq, kim haq, kim nohaq, kim kimni urayapti bilib bo'lmay qoladi. Aqlli odam nima qiladi shunda? Hovliqmasdan to'xtagin bir pas deydi. Nafratimni sochib tashlamay. Bunday ko'rinadi o'zi, bir pas o'tadi, kim haq, kim nohaqligi ko'rinadi. Ana shunda hech xijolatsiz keyin haqqa ergashaman. Hech narsa yo'qotmayman. Urushib, yoqlashib u bilan, haq bilan yomon otliq bo'lib qolmayman, yoki hijolat bo'lib o'tirmayman ertaga. Ana shunaqa qilish kerak. Endi bu gap kimga? Haq nima, botil nima ajrata olmayapman deydigan odamlarga. Alloh basirat bergan odamlarga emas. Agar Alloh sizga basirat bergan bo'lsa, ong bergan bo'lsa, to'stupalonning ichida ham o'zi haqni topa olasiz. Xuddiki mana uquvi bor odam choyni shammasi bilan suvni o'zi ajratib ichganiga o'xshab, o'zi to'stupalon paytda ham basirati bor odam haq nima, botil nima tan oladi. Endi bu gaplarni biz kimga aytyapmiz? Men ajrata olmayapman degan odamga tek qo'ying. Tinisin. Chang tuzon ana shunda keyin bilasiz kim haq, kim nohaqligini. Urushib tashlamang haq bilan. Alloh ko'rsatamiz deydi. Butun ufuqlarda dalil isbotlardi va o'z nafslarida ham to ana shu gaplar haqligini ayon bo'lganiga qadar. Ko'rsatdi ham. Masalan, Alloh Badr jangiga bashorat bergandi. Sayhuzamul jam'u va yawalluna dubur. Halbuki kofirlar jamoatlari mag'lub bo'lib orqaga qarab qochadilar degan. Qochdimi? Badr jangida qochdilar, aytgandek bo'ldi. Va Makka fath bo'lmasdan turib Alloh rasuliga oyat tushirdi. Inna fatahna laka fathan mubina degan. Biz sizga ochiq fathni berdik dedi. Shu oyat tushgandan keyin Makka fath bo'ldi. Alloh voqelikda oyatlarining tasdig'ini ko'rsatdimi? Haqligini ko'rsatdi. Nimaga shak qilaveradi bular odamlar? Qustantiniya fath bo'ladi dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Fath bo'ldi. Va bo'ladi ham hali qiyomatdan avval. Alloh ko'rsatdimi oyatining haqligini? Ko'rsatdi. Kimalarda jang qiladi ummatim degandilar. Jang qildimi? Qildi ummatlar Abu Sufyon radhiyallohu anhu zamonida. Alloh rasulining gaplari haqligi oyatlardan, hadislardan voqelikda ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Odamzod qiziqgan. Hozir bir ko'zi ko'r kampir Vanga bashorat bergan bo'lsa bir narsa. Uni aytdik bir bashoratlarini 10 dan biri to'g'ri chiqib qolsa ham odamlar qiziqadi, shu ayol ko'p gaplari to'g'ri chiqadi deydi. Eshitib ko'raylik, nima degan ekan, hozirgi yilimizda nimalar bo'lar ekan deydi. Ammo mana senga Qur'on sunnatda bashoratlar berilgan. Senga necha marta isbotini topdi bu bashoratlar haq bo'lib. Nimaga shundan izlamaysan? Masallarda, multfilmlarda ular aytgan gaplar 1-2 marta to'g'ri chiqib qolayotgan bo'lsa, hozir voqelikka
İnternetga kirib qarang. O'sha masonlarning multfilmlarini odamlar million million ko'rgan. Million million odam multfilm ko'rgan. Uni ichida qanchasi musulmonlar? Ishonadi ko'pchilik, ana shular aytgandek bo'lyapti deydi. Alloh rasuli aytgani yuzlab, minglab misolini topyapti hayotda voqelikda. Nimaga Qur'onga shunday ham odamlar ishonmaydi? Va o'sha multfilmga qiziqqandek Qur'on tafsiriga qiziqmaydi. Munajjimlar bashoratiga qiziqqandek Qur'on tafsiriga qiziqmaydi. Shuni tahlil qilmaydi, multfilmni tahlil qilgandek. Yoki tafsir qilmaydi, multfilmni tafsir qilgandek. Qiziqganda odamlar. Rum mag'lub bo'ldi deganda Alloh Qur'onda. Bu paytda oyat tushganda musulmonlar hali Madinada turgandi. Yoki Makkada, yoki Madinada nima bo'lganda Arabistonda turgandi. Hali chopar kelmagan, boshqa kelmagan. Xo'p, mayli. Hali lekin bir necha yilda ular qaytib g'olib bo'ladi dedi. G'olib bo'ldi. Kelajakda Rum g'olib bo'lishligini payg'ambar alayhisalom qaydan bilardilar? G'olib bo'ldi haqiqatan bir necha yildan keyin shu oyat tushgandan keyin. Alloh va rasuli nimani aytsa hayotda shuni voqelikda tasdig'i chiqyapti. Shu Qur'on haqligiga axir dalil bo'lmaydimi? Nimaga shunday ham odamlar ergashmaydi? Endi bu oyatlarimizni Alloh ko'rsataveramiz deganda shuning uchun qarang, sin harfi bilan keltirdi. Sanurihim. Bu kelajakda davom etaverishligiga ishora. Hali biz ko'rsataveramiz degani. Oyatlarimizni tasdig'ini ufuqlar, ya'ni butun borliqlarda, osmonlar va yerlarda va odamlarni o'zini nafsida ham ko'rsataveramiz. Ana shu oyat ilohiy mo'jizalar qiyomatga qadar kashf bo'laverishligiga dalil. Buni biz Qur'on tafsirini o'rgangan sari mana ko'plarini tanishib o'tyapmiz. Va bizdan keyin ham hali kimlar kelib bularni qanchasini kashf qilib, uni tanishtiraveradi odamlarga, bu tugamaydi. Mana Qur'on tafsirida deyarli har bir darsda bir oyatni kelajakda yoki hozirda bo'layotgan voqealarni xabar qilib qo'yganligini topyapmiz. Barmoq izlari. O'sha bilan inson insondan ajralishligiga Qur'onda ishora qilib qo'ygan. Tasdig'ini topdim. Bala qodirina ala an nusawiya banana deganda Alloh. Barmoqlarigacha tekislay olamiz, barmoq izigacha degani ya'ni. Barmoq izi odamdan odamdan farq qilishligini bugun isbotlandi. Quyosh yulduzlar bir kun kelib so'nishi, yulduzlar qulashi ilm fanda isbotlandi, astrofizikada. Alloh xabar qilib qo'yganmikan buni Qur'onda? Nechta o'nlab misolini o'tdik. Ida shamsu kuvirat va ida nujumu kadarat dedi. Quyosh uralgan, yulduzlar yiqilganda degan. Qora tuynuklar degan narsalar kashf qilindi. Qur'onda bunga ishoralar qilinganmikan? Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Yulduzlarni mavqeiga qasam deb. Voqea surasini tafsirda o'tdik mana tafsilotini. Koinot katta portlashdan paydo bo'lganligi va kengayishda davom etayotganligi ilm fanda isbotlandi. Alloh buni Qur'onda ishora qilib qo'yganmikan? Was-samaa banaynaha bi aydi wa inna la musi'un. Samoni biz katta kuch bilan bino qildik va uni kengaytiruvchimiz degan. So'zma-so'z ishora qilib qo'yganmikan? Oyatlari Allohning tasdig'ini topishda davom etyapti. Tog'lar vazifalari val jibala arsaha dedi Qur'onda, o'nlab oyatlarda. Tog'larni qoziq qilib qo'ydik yerga degan. Geologiyada bugun isbotlandimi? Tog'larni yerga qoziq vazifasi. Yer koinotda bir zarra ekanligi, koinotni markazi emasligi ilmi fanda isbotlandimi? Hadislarda buni aytib qo'yilmaganmi? Yerlar, koinotlar kursini ichida cho'lga tashlangan bir uzukdek deb hadisda ishora qilib qo'yilindi bu narsaga. Va koinotda har bir jismni o'zini orbitasi borligi bugun ilm fanda isbotlandimi? Aylanish o'qi o'zini. Bunga oyatlarda ishora qilindi ochiqchasiga. Kullun fi falaki yasbahun. Hamma koinotdagi jismlar o'zini falakida suzadi deyildi. Orbitasida degani. Keyin orbitalar aylanma harakat bilan suzishligi, doirasimon harakat bilan. Buni Ma'orij surasining tafsirida gapirdik. Minallohi dil ma'orij dedi Alloh. Koinotda har qanday jism to'g'ri suzmaydi, aylanma harakat bilan aylanadi. Keyin qushlar harakati qonuni, birnavullik qonuniga Taborak surasida ishora qilindi. As-soffati va yaqbidun. Bu bilan inson samolyot ixtiro qildi. Birnavullik qonuni ochiqchasiga soffati va yaqbidun, yoyib qisish qonuni. Buni Taborak surasining tafsirida aytdik. Keyin kelajakda
yangi ulovlar, avto ulovlariga o'xshagan narsalar ixtiro qilinishligiga. Alloh taolo ishora qildi: "Val xoyla val bigola val hamira litarkabuha wazina va yakhluqu ma la ta'lamun." Alloh sizlarni minishinglar uchun sizlarga ziynat qilib ot, hachir, eshaklarni yaratib berdi va yana hali sizlar bilmagan markablarni yaratadi dedi. Ochiqchasiga kelajakdagi ulovlarga ixtiro qilinadigan avto ulovlarga ishora qilindi. Reaktiv harakatlik samolyotlar, raketalar deysizmi yoki boshqa ulovlar deysizmi, shunga ishora qilindi Adiyat surasida. Falmuriyati qadha, o'zidan cho'x chiqarib uchaydiganlarga qasam dedi. Atmosfera qatlamini vazifalariga ishora qilindi. Buni ham shu Fussilat surasining tafsirida gapirdik. Va huwa fi kulli sama'in amroha. Har bir osmonni Alloh o'zini ishini amr qilib qo'ydi osmonlarda har bir qatlamiga dedi. Atmosferaning qobig'i haqida gapirdik, yetti qobig'i. Har birining o'zining vazifalari borligi haqida. A'zolar gapirishi haqida. Yawma nakhtimu ala afwahihim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim va tukallimuna aydihim va tashhadu arjuluhum dedi. Og'ziga muhr bosamiz, qo'llar gapirib beradi. Oyoqlari guvohlik beradi dedi. Bugun ilm fanda bu oddiy isbotini topyapti. Insonni a'zolari uni gapirishligi mumkin. Hech qanday ajablanarlik narsa emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, qiyomat soati qoyim bo'lmaydi, hattoyinki birlaringni oyoq kiyimini ipi gapirmaguncha deganlar. Bu oyoq kiyimini ipidan nima farqi bor hozir taqib o'tirgan mana naushniklarimizda? Nima farqi bor oyoq kiyimini ipidan? Ikkita oyoq kiyimini ipidan gap qiling. Va kishini soni ahli uyida nimalarni paydo qilib o'tirganligini xabar qilib turadi deganlar. Cho'ntakka solib turilgan telefondan bu nima farqi bor bu gap? Va hali bundan ham oshiq tasdiqini topar. Kishining soni uni ahli uyida nimalarni paydo qilib o'tirganligini xabar qilib turadi deyilganda. Ehtimol hali odamlarning oyoqlariga chiplar o'rnatilgan. Xotini uyida nima qilayotganligini oyoq o'zi xabar qilib turar unga. Hech qanday ajablanadik emas hozirgi zamonda mana. Keyin o'sha hadisda xotini uyida nimalarni paydo qilib turganligini deyilgan. Ajab emas, zamon buzilib ketishida odamlar xotiniga ham ishonmay, xotini xiyonat qilayotganligini fosh qilib turadigan chiplar o'rnatib qo'yishligi. Ajablanarli narsa emas. Agar boshqa erkak bilan yotsa, o'zini erini soniga bir masalan belgi boradi, xotining xiyonat qilyapti degan. Ayollar buzib ketaversa shunday qilishga majburan bo'ladi har erkaklar. Ana shuni hadisda aytilyapti mana. Xotini uyida nimalarni paydo qilib turganligi kishi safarda yurganda soni unga aytib turadi deyilgan. Xotining xiyonat qilyapti yoki xiyonat qilmayapti. Bu narsalarni sanasangiz misoli ko'p. Hatto taqdir tushunchasini insoniyat tushunib yetdi. Astrofizika orqali bugun insoniyat tan beryaptiki, butun koinot bir butun narsa yaratib qo'yilgan. Nisbiylik nazariyasini Qur'ondan tushunib yetildi o'nlab oyatlarda. Va inna yawman 'inda robbika ka'alfi sanatin mimma ta'uddun. Robbingiz huzuridagi bir kun sizlar sanayotgan 1000 yilga teng deyildi. Yoki boshqa oyatda xamsuna alfasan 50 ming yilga teng deyildi. Nisbiylik nazariyasi aynan bu. Va insonlar endi kelib mana bu shar'iy oyatlarini ham Alloh taolaning ahkomlarini haqligiga ishonib yetyapti. Islomiy qonunlarni amal qilish kerakligini odamlar sekin-sekin tushunib yetyapti. Oddiy bir misol masalan, shu paytgacha odamlar ko'p xotinlikdan nafratlanardi. Ba'zi kufr davlatlarida hozir ko'p xotinlikni qonuniy qilib qo'yapti. Allohning qonunini, shar'iy qonunini, to'g'riligini hatto odamlar o'zi bilib-bilmay itoat etib qo'yapti. Va boshqa jinoyatlarda ham sekin-sekin odamlar ana shunday haqligiga tushunib yetaveradi Allohning oyatlari, ahkomlari unda haqligini. Xullas shar'iy oyatlari deysizmi Alloh taoloning? Kavniy oyatlari deysizmi borliqdagi? Hammasini haqligini Alloh sekin-sekin insoniyatga ko'rsataveradi. Bu eshik qiyomatgacha ochiq. Shuning uchun ham ajablanasiz bugun bir odamlardanki, mana shu narsa odamlarda hozir yo'qolganidan Qur'on tafsirini 6-7 asrga qamamoqchi bo'ladi odamlar. Kelib Qur'ondan mana shunaqangi voqidagi mo'jizalarga dalil olsangiz, bu gaplarni sahobalar gapirmagan, o'zingizlarcha gapirmaydi Qur'onda deydi. Bu gaplarni tobiinlar gapirmagan, o'zingizlarcha gapirmaydilar deydi. Ko'pincha bu odamlarga haligi hadislar ma'qul keladi. Kim Qur'onda o'zini ra'yi bilan gapirsa, to'g'ri topsa ham xato qildi degan hadislar bor. Va o'shalarni olib ko'pincha Qur'onni faqat 6-7 asrga qamamoqchi bo'lishadi. Unda sizga savol. Alloh taolaning oyat qayerda qoladi? Sanurihim degan. Biz ularga hali ko'rsataveramiz degan.
İslom 6-7-asrgacha mi faqat? O'shangacha ko'rsatadimi Alloh? Biz ko'rsatib turamiz dedik-ku Alloh, qiyomatga qadar. Qayerdan olding qiyomatga qadar degan desa, sa deganidan oldik. Sa degani hali ko'rsatib turamiz degan. Mana bu avvalda o'qdik unga o'xshagan oyatni. Sayurikum ayatihi fata'rifunaha. Alloh sizlarga oyatlarini ko'rsatib turadi, sizlar tanib boraverasizlar uni degan. Ha sahobalar bilmaganmi? Sen sahobalardan bilimdon bo'lib ketdingmi deydi. Sahobalar shariat ishida boshimiz ustiga. Tobiinlar ham xuddi shunday, tabi tobiinlar ham, hamma ulamolar ham, o'tgan ulamolar. Shar'iy ahkomlarda ular boshimiz ustiga. Ulardan o'tib bir gapni gapirishga haqqimiz yo'q shar'iy ahkomlarda. Nimaiki haq narsa bo'lsa, o'shalar bilgan bizdan avval. Lekin zaman o'tgan sari bu Qur'onning ilmiy kashfiyotlarini hech bu narsani inson qo'rqmay aytaverish kerak, sahobalar qayerdan biladi uni? Tobiinlar qayerdan bilsin uni? Chunki ular o'z zamonida yashamagan. Sahobalar mashinani bilmagan deyishdan orqalamizmi? Sahobalar samolyot nimaligini bilmagan deyishdan orqalamizmi? Sahobalar telefon ishlatishni bilmagan deyishdan orqalamizmi? Yoki bu ularga ta'nami? Hech qachon. Ular bu narsalarni haqiqatda hayotda ko'rmagan qayerdan bilsin? Bu ayb hammas ular buni bilmasligi, ta'na hammas ularga. Ana shunga o'xshash qiyomatga qadar keladigan Qur'onning ilmiy kashfiyotlarini sahobalar bilmaganmi? Qayerdan biladi voqelikda hali chiqmagan narsani? Shuning uchun aytmagan ular uni. Tobiinlar bilmagan uni, shuning uchun aytmagan. Zamon o'tgan sari odamzod uni bilib boraveradi. O'sha zamondagi odamlar uni bilgani oyatlardan, hadislardan kelib chiqib shuni aytishligi shart, toki Alloh mana oyatda aytgan bu kitob haqligi odamlarga ayon bo'lsin. Hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Bu kitob haqligi odamlarga ayon bo'lsin. Sahobalarni, tobiinlarni hurmat qilaman degan da'vo bilan Qur'on hadisdan bunaqangi ilmiy kashfiyotlarni olish eshigini yopish Qur'on hadisga xiyonat bu. Unga hurmatsizlik. Siz qosh qo'yaman deb ko'z chiqarasiz bundan. Sahobalarni hurmat qilaman, tobiinlarni hurmat qilaman deb Qur'on hadisga hurmatsizlik qilasiz. Chunki Alloh bu kitob haq bo'lgan, haq bo'lgani odamlarga ayon bo'lish uchun aytish kerak, ko'rsatamiz oyatlarimizni deyapti. Siz bo'lsa yo sahobalar aytmagan ko'rsatmaymiz degan bo'lasiz. Shuning uchun umuman bu ishni yopishga harakat qilish kerak emas. Kim nima desa desin, faqat albatta ana shunday hozir aytayotgan mana shu misollarimizdaki aniq shunday ishora qilib turilgan oyat hadislarda aytilib borilaveradi. Qiyomatgacha bu kashf bo'lib borilaveradi. Bunga misol keltirsak, butun Qur'onni tafsir qilib chiqishimiz kerak hozir. Biz bir ishoralar berdik. Uni ko'pini o'tdik va o'tamiz hali Qur'on tafsirida, hadis sharhlarida hamma narsa bashorat berilgan. Endi bir maymundan tarqaganman degan ateist keladi. U aytadiki, sizlar nimaga faqat bir narsa kashf bo'lgandan keyin Qur'onda borib chiqasizlar deydi. Kashf qilinglar ertaroq deydi. Sizlar o'g'irlaysizlar kashfiyotlarni deydi. Birinchidan aytamiz, sen tarix o'qi. Avvalo ko'r musulmonlar tarixda nimalarni kashf qilganligini. Keyin gapir. Ikkinchidan, Qur'on bizga kashfiyot uchun kelmagan. Dunyoni kashf qilish uchun, ya'ni Qur'on bizga oxiratni kashf qilish uchun kelgan. Shuning uchun ham Alloh aytayapti, sizlar dunyoda ixtirolar kashf qilishinglar uchun oyatlarimizni ko'rsatamiz demayapti. Bu kitob haqligi ularga ayon bo'lguncha ko'rsatamiz deyapti. Bu Qur'on bizga bir narsani kashfiyotda ishora qilib qo'yadi. Odamzod uni kashf qilgandan keyin bu kitob haqligiga ishonish uchun, kashfiyotni o'rgatish uchun emas. Ya, mana kitobda aytgan ekan. Demak, bu kitobda aytgan gaplar to'g'ri. Qiyomat degan narsalar, ertaga jannat, do'zax degan narsalar ham ana shu kitobda aytilgandek bo'ladi. Demak, shu kitobdagi gaplarga amal qilish kerak degan narsaga ishontirish uchun bizga ishoralar berib qo'yadi mo'jiza kashfiyotlarga. Uni kashf qilishni o'rgatmaydi bizga Qur'on. Ishora beradi ana shu haqligiga. Ya'ni maqsad xudosi qilayotganda tam berishing uchun. Bu kitob haqligiga. Mana oyatning nomida aytadi: "Avalam yakfi bi robbika annahu ala kulli shay'in shahid." Robbingiz o'zi hamma narsaga guvohligi kifoya emasmi? Ya'ni Alloh hamma narsaga o'zi guvohda. Shuning uchun hamma narsani xabar qilib qo'ygan. Shu kifoya emasmi sizlarga bu kitobning haqligiga ishonishinglar uchun? Yana bir ma'nosi bu surani ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yolg'onchi dedilar. Alloh aytayaptiki, agar siz yolg'onchi bo'lsangiz, aytaylik farazan, Alloh bilib turibdimi yo'qmi shu ishlaringizni? Alloh nomidan gapirayotganingizni albatta Alloh bilib turibdi, guvoh shunga. Alloh bilib qo'yib qo'yibdimi sizni yolg'onchiligingizga?
Agar yolg'onchi bo'lganingizda Alloh nomidan gapirayotgan Alloh qo'yib qo'ymasdi. Qo'yib qo'ygani dalilki yolg'onchi emassiz. Ana shu ularga kifoya emasmi sizni haq rasulligingizga? Robbingiz hamma narsaga guvoh bo'lib turganligi ularga kifoya emasmi? Shu jumladan sizni payg'ambarman deyotganligingizga ham Robbingiz guvoh bo'lib turganligi. Shunga qaramay sizni qo'yib qo'yganligi kifoya emasmi? Hozir bir davlat agar uni bir puli soxta qilib chop qilinib boshlasa, tasavvur qiling. Oddiy puli. Davlat o'shanga qo'yib qo'yadimi? Soxta pul chop qilinishligiga. Birdan kurashiladi, to'g'rimi? Jinoiy javobgarlik tortiladi, qamaliladi bor. Endi bir davlat uni pulini soxta qilib chop qo'yotganlarni qo'yib qo'ymaydi agar bilsa. Alloh uni nomidan soxta gapirayotgan odamlarni qo'yib qo'yadimi? Yolg'onchi payg'ambarlarni qo'ymaydi hech qachon. Shuning uchun ham aytdim mana, "Valau taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, thumma la qata'na minhu al-watin." Agar bu kishi payg'ambar alayhisolam bizga ba'zi so'zlarda yolg'ondan to'qiganda edi, shunday u kishini mahkam ushlar deydi, tomirini qirqib tashardik degan Alloh. Ya'ni o'ldirardik, jonini olardik shu zahot. Payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqanlarni shuning ko'ring, hech qaysi baraka topmagan. Uzoqqa bormasdan hammasi ularda halok bo'lgan. Maqsad xullas mana ana shu Alloh sizni qo'yib qo'yganligi kifoya emas ularga deyilyapti. Sizni haq rasul ekaningizga. Payg'ambar alayhisolamni payg'ambarman deb kelganlariga hozir mana 1,5 million yilga yaqin vaqt bo'ldi. Musulmonlar 7 milliardga yetdi, shunday sanoq bilan hisoblasak. Shuncha payt Alloh u kishini yolg'onchiligini fosh qilmay qo'yib qo'yarmidi agar yolg'onchi bo'lsalar? 1,5 million yillab. Qanchalar chiqdi payg'ambarman deganlar, lekin bir asrga bormay fosh bo'ldi. Ana Alloh qo'yib qo'yibdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. Ana shu yahudlarga ham hujjat, nasroniylarga ham hujjat va butun insoniyatga hujjatki, bu kishi Allohning haq rasuli. Aks holda Alloh u kishining gaplarini, olib kelgan Qur'onlarini tasdig'ini topaveradigan qilib qo'yib qo'ymas edi. Ana shuncha haqiqatlarga qaramasdan odamzod baribir endi bu haqqa nisbatan shakka tushirar ekan. Keyingi oyatda shuning uchun aytadi: inkor qilolmaydi, lekin shakda turaveradi. Ala innahum fi miryatin min liqa'i robbihim. Ala innahu bikulli shay'in muhit. Bilsinlarki, ular baribir robbilariga yo'liqishdan shaktalar. Yolg'on deyolmaydi, lekin shakda. Va bilsinlarki, Alloh hamma narsani ihota qilib turuvchidir. Ya'ni undan qochib qutula olmaydilar. Ko'nglidagi kechinmalarigacha Alloh xabar qilib qo'yibdi mana. Yolg'on deyolmaysan, to'g'rimi? Shuncha gaplarni yolg'on deyolmaysan, shaktasan faqat deydi. Ana shundan bilaverginki, Alloh miyangdagi fikrlargacha seni urab turibdi hattoki. Qayga qochasan undan? Muhit degani urab turuvchi degani. Arab tilida dengizlarda ham shuning uchun muhit deyildilar. Okeanlarda dengiz demaylik, okeanlarda. Dengizni bahr deyilsa, okeanlarda muhit deyildilar. Chunki xaritadan qarang, okeanlar quruqlikda hamma tomondan urab turadi. Demak, muhit nima degan ekan? O'rab turuvchi degan. Okeanlarda ham quruqlikni o'rab turgani uchun muhit deyildilar ekan. Alloh ham butun mahluqotlarni hamma tomondan o'rab turadi, qochib qutulish olmaydi Alloh taolodan. Shuning uchun Alloh ularni muhit deyapti, ya'ni o'zi qurshab turadi ularni. Hovlini atrofiga aylantirib o'rab qo'yilgan devorni ham arab tilida ha'it deyildilar. Hovlini o'rab turuvchi narsa degan. Bu narsalarni biz Allohni bir nimagadir o'xish uchun gapirmayapmiz. Lug'atni tushuntirish uchun gapiryapmizki, o'rab turish ma'nosi degani muhit ihota qilish degani. Imom Ibn Abu Dunyo rahimahulloh rivoyat qiladilar. Shu rivoyat bilan mavzuni yakunlaymiz. Bir kuni Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh minbarga chiqdilar. Odamlarga aytdilarki, men sizlarni bir muhim ish uchun, unda bir muhokama qilish uchun, gapirish uchun jamlamadim. Ya'ni qo'rqmanglar, bir favqulodda holat, bir narsa bo'lgani yo'q deganlarda. Faqat lekin men sizlar ketayotgan mana shu ish haqida tafakkur qildim deganlar. Ya'ni Allohga ketamiz hammamiz, to'g'rimi? Yo'liqamiz Alloh taolaga. Shu haqida tafakkur qildim. Bildimki, falibtu annal musaddiqo bi hadzal amri ahmaq wal mukazzib bihi halik. Bildimki, Allohga yo'liqishlikni tasdiqlagan odam ahmoq ekan va uni yolg'onga chiqargan odam esa halok bo'lgan odam ekan. Deganlarda shunday minbardan tushganlar. Buni eshitsa odam qo'rqib ketadi, nima deyaptilar axir Umar ibn Abdulaziz? Kim Allohga yo'liqishlikni tasdiqlasa ahmoq ekan deyaptilar.
Yolg'on deyish kerak bunda. Yolg'on desang tamomiy halok bo'lgan ekansan. Shunday deb minbardan tushganlar. Tafakkur qilib oxiri ahvolimizni mana shunaqa ekanini topdim deganlar. Nima degani bu gap? Allohga yo'liqishlikni tasdiqlagan odam ahmoq ekan degani. Ya'ni Allohga yo'liqishda hammamiz tasdiqlaymiz mana hozir alhamdulillah mu'minmiz, Allohga yo'liqamiz. Shuni tasdiqlaymiz. Lekin Allohga yo'liqishligimizni tasdiqlab turib amal qilmaymiz. To'g'rimi? Qanday qilib odam aslida Allohga yo'liqaman deb turib xotirjam yuraveradi amal qilmaydi? Ana shu amal qilmay yuraverishlik odamning ahmoqligidan. Shuni nazarda tutyaptilar. Bu narsani tasdiqlab yuravergan odam amal qilmaydi. Ahmoq bu odam deganlar. Endi yolg'onga chiqargancha u tamomiy bir yo'la halok bo'lgan odam deganlar. Bu rivoyat bir yerda keltirilishdan maqsad ham shu. Alloh aytayaptiki, Robbilariga yo'liqishdan shaktalar ular deyapti. Shuning uchun amal qilmaydilar. Agar odam shakta bo'lmasa amal qilish kerak. Robbisiga yo'liqishlikda ishonsa, aks holda odam amal qilmay yuraversa ahmoq bo'ladi. Agar yolg'on desa bir yo'la halok bo'ladi deganlar. Qisqagina xutba qilib odamlarga katta bir ibratni aytib berganlar Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh. Shunday qilib Fussilat surasi yakunlandi. Mana sura juda ham ajoyib sura. Buni ma'nolari tugamaydi endi tafsir qilinsa. Biz hamir uchidan patir tarzida bu narsalarga bir ishoralar berib o'tyapmiz. Chunki Qur'on tafsirini istiqso qilib bo'lmaydi. Ya'ni uni to'liq o'rganib bo'lmaydi. Alloh oyatda aytgandek, Allohni ilmini ihota qilish olmaydilar degan. Faqat bu narsalardan inson o'ziga nasib qilgan miqdorcha odamlarga tushuntirib bera oladi va tushuna oladi. Shu bilan Fussilat surasining tafsirini yakunladik. Keyingi sura Shura surasi. Bu sura ham Makki suralardan. Mavzulari o'xshaydi Fussilat surasiga. İnşallah keyingi darsda mana shu suradan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka va atubu ilayk.